eng asosiy masala e, yana ko'targan masala shu bo'ldiki bizlar e, mana shu e, sssr parakanda bo'lib ketgan ketgandan keyin har qaysi mustaqil davlat o'zini yo'lini tanlab demokratik yo'lni tanlab e, demokratik jamoa e, bozor iqtisodini qurib umuman farovonlik yo'liga o'tish va e, shu yo'lda albatta tarixda bo'lmagan bironta davlat yordamsiz chetdan yordam olmasdan o'zini nimasiga maqsadiga manziliga yetib borgani yo'q shuning uchun mani asosiy yana bir aytadigan ko'taradigan masala shu bo'ldiki bizaga ge yordam kerak mana shu demokratik davlatni qurish odamlarni aytaylik tafakkurini o'zgartirish bozor iqtisodini aytaylik o'zimizga urnat, o'rnatish uchun yordam kerak lekin man aytdimki bizaga balkim sarmoyalar kerakdir lekin proyektlar uchun katta o'ziga sizlar shu olib kelgan o'zbekistonga olib kelgan loyihalar proyektlar sizlarga like, manfaatdor bo'lsa olib kelinglar qilinglar lekin biron joyda man hech qayerda bir dollar ham so'raganim yo'q e, va so'ramayman ham o'zbekistonni o'zini kuchi yetarli qurbi yetarli